Qo'ying. Akalar, 28 ming so'm. Nima deyapti? Sosiskani kilosi 28 ming az brend bo'ladi. Bunisi Timmiki bo'ladi, Andaluski 45 ming so'mdan qilib beramiz. Yo'q, uzr, 42 ming so'm. Bunaqa narx faqatgina Ilonli ota mana ro'parasi joyimizda bor. Akalar, ko'pchilik biladi, biz xudo xohlasa ismini sekin qo'yamiz, bunisini ham qo'yamiz. Akalarim, kenajonlar, aynan sizlar uchun Alsafiy 40 ming so'm ikkitasi, 40 ming so'm. Mana shu bolachasi 40 ming so'm bo'lyapti, ko'ryapsizmi? Xudo xohlasa, bunaqa narx manimcha hech qayerda yo'q. Bu yerda kolbasalarni 38 mingdan qo'yib yuborganmiz, ikkitasi 38 ming so'm. Bugungi sana 22 yanvar, jigar qizartirib olish kerak. Tuxummi, качество sini ko'ringlar, tuxummi ikkita решётка si 55 ming so'm, 55 ming so'm. Aka, качество yaxshi ekanmi, xudo xohlasa, свежий mi, nima deysiz, ishonchlimi, aka? Xudo xohlasa, 55 ming so'm ikkita решётка ni olib ketaverasizlar. Bu yerda shaybalarimiz bor, akalar, 10 ming so'mdan, 10 ming so'm. Kim qilib beradi? 10 ming so'mdan qilib beramiz. Ho'p, bunisini 9 mingdan qilib beramiz, 9 ming so'm. Xudo xohlasa, bu assortiment ko'rsak, hamma narsa bor. Fita, viola, piola, hamma narsa, fitaksi, mitaksi, hammasi bor, jigarlar. Faqatgina kelib olib ketish kerak. Bizada meva оптом, ho'p, guruch оптом, ho'p, yog' оптом, ho'p, keyin mevalar оптом, kalbasalar оптом. Layk bosib tarqating, sizlar uchun xizmatdamiz. Massanama.